Keyingi yillarda O'zbekiston bilan qo'shni Afg'oniston o'rtasida samimiy va do'stona aloqalar ko'lami kengayib, prezidentimiz tashabbusi bilan bir daryoning ikki sohilida asrlar mobaynida yashab kelayotgan o'zbek-afg'on xalqlarining buguni va ertangi istiqboliga xizmat qiladigan bir qator dastur va loyihalar amalga oshirilyapti. Eng muhimi, yaqin hamkorlik munosabatlari o'z samarasini bermoqda. Masalan, davlat xavfsizlik xizmatining qo'shni mamlakat maxsus xizmatlari bilan hamkorlikda olib borgan maxsus amaliyoti natijasida ekstremistik g'oyalar ta'siriga tushib, afg'on zaminidagi turli terroristik tashkilotlar safiga borib qo'shilgan bir guruh vatandoshlarimiz respublikamiz hududiga qaytarilmoqda. Yaqinda qilmishidan ming bir pushaymon bo'lgan ana shunday fuqarolarimiz O'zbekiston-Afg'oniston chegara posti orqali yurtimizga qaytdi. Ularning 15 nafari voyaga yetmagan yoshlardir. Shu o'rinda tabiiy savol tug'iladi. Vatan tuprog'ini ko'ziga to'tiyo qilayotgan mana bu ayollar qanday qilib nizo va ziddiyatlar avj olgan mintaqalarga, qonli jangohlarga borib qoldi? Xo'sh, 21 nafar kishidan iborat katta bir oilani darbadar qilganlar kim? Ularni chetga chiqib ketishiga undagan narsa nima? Xo'sh, aslida bu voqealar qanday boshlangan edi? Nurboyev O'tkir Ortiqovich 1981 yil Surxondaryo viloyati Termiz tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, oilali 5 nafar farzandi bor. Islom davlati Xorazon viloyati xalqaro terroristik guruhining sobiq a'zosi. 2019 yilda ozodlikdan mahrum etilgan. Jo'rayev Husnuddin Ergashevich 1977 yil Termiz tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, oilali. Islom davlati Xorazon viloyati xalqaro terroristik guruhi sobiq jangarisi 2019 yilning iyul oyida Afg'onistondan O'zbekistonga ekstraditsiya qilingan. 2020 yil jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyati sudining hukmi bilan 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. O'tkir Nurboyev 2010 yil Termiz shahrida faoliyat yuritgan jihodchilar jamoatining faol a'zosi hisoblangan. Mazkur jamoat a'zolari jinoiy javobgarlikka tortilganidan so'ng O'tkir Nurboyev javobgarlikdan qo'rqib 2011 yilda Rossiya Federatsiyasiga qochib ketadi. Hijrat jihod qilish uchun 2012 yil Ozarbayjon orqali Turkiyaga boradi va O'zbekistondagi barcha yaqin qarindoshlarini o'z yoniga chorlaydi. Oqibatda turmush o'rtog'i Nafosat Usmonova, otasi Ortiq Nurboyev, onasi Bayram Azimova, opasi Barno Nurboyeva, opasining turmush o'rtog'i Husnuddin Jo'rayev, ukasi Mansur Nurboyev, ukasining turmush o'rtog'i Gulnora Nigmatova, ukasi Jasur Choriyev, uning turmush o'rtog'i Sumayya Muxtorova hamda kenja ukasi Jamshid Choriyev uning da'vatlariga labbay deb javob beradi. 2012 yilda birin-ketin ular Turkiya, Eron, Afg'oniston yo'nalishi bo'ylab dastlab Pokistondagi xalqaro terroristik tashkilotlar safiga borib qo'shiladilar. Ma'lum muddat harbiy tayyorgarlikdan o'tgan oila erkaklari jangovar harakatlarning ishtirokchisiga aylanadi. Oila ayollari va bolalar esa yo'qotishlar, azob-uqubatlar, yurak hovuchlab kun kechirishga giriftor bo'ladi. Yonlarimizga o'qlar, qip-qizil o'qlar shunday yog'ilardiki, bombalar tushardi. Qo'shnimizning bolalari titilib ketdi. Kechasi bilan uxlolmasdim. Ko'z oldimga bolalarim mayda quyda bo'lib go'sht tutilib yotgandek ko'rinib qo'rqib ketardim. Biron joyi uzilib qolsa ham mayib majr bo'lib qo'rqardim. Har doim afsus chekkanman. Rosa qaytishni orzu qilardim. Hamma o'zini jonini saqlab qolishni o'ylaydi. Qo'shning ochmi, to'qmi deb hech kim so'ramaydi. Ochlarni ham ko'rdim opajon. Yosh bolalar onajon non deb baqirganlarni ham ko'rdim. Produkt olib kelardi eshakka uzoqdan tog'lar oshib. Amakisi bilan birga.
var, ne yolu var? Ular da ayıbı yerler olup gitgeni. Cinayetçi barbur cezasını almasından koymaydı. Beni şunca kıynalıp, şunca bollarım kıynalıp yürgenliğe doğru hocayla mayıptar. O cezasını tartış gerek. Bizler de şunca sarsan, sargardan. Ota-onamdan vazgeçtim, akukalarımdan vazgeçtim. Özümde yurtum kanday yurtaydı, kanday gürlap yaşam yürüyordu. Hocayla'mdan kafama, menden razı bugün. Men seni şunca joylarda darbadar kıldım, bolların bilen birge. Degen, gaplarını kütü yapman. Hocayla'm dedi. Hocayla'm keçirim soramasa men bormayma al dedi. 2015 yılda Nurboyevler oilasi Afg'oniston hududidagi xalqaro terroristik guruhlar tarkibida o'z faoliyatini davom ettiradi. Oqibatda oilaning kenja farzandi Jamshid Choriyev 22 yoshida jangovar harakatlar qurboniga aylanadi. Uzoqdan baxt izlab kindik qoni to'kilgan yurtini, uyini tashlab ketgan Nurboyevler oilasi 2017 yil navbatdagi fojia va yo'qotishlar ko'lankasi ostida qoladi. Endi oila vakillaridan biri Mansur Nurboyev qurolli to'qnashuvlarda o'lim topadi. Eng yomoni umr yo'ldoshi Gulnora Nig'matovani begona yurtlarda 5 nafar farzandi bilan yolg'iz qoldirdi. Bolalarim, jiyanlarim meni yetim bo'lib qoldi. Akamdan, ukamdan ayrildim. Hojayinimdan bir joyga ko'chib borsak, u yer azroq turamiz, 1-2 oy turamiz. Yana u yerdan yana ko'chamiz jang bo'ladi deb. Yana boshqa joyga boramiz. Shunday qilib sarson, sargardon yurt. Qattiq qo'rqardi bolalar, yig'lardi. Achinaman bolalarimga. Men aybim deb bolalarim bir maktab ko'rmadi. O'zim vrachligini yaxshi ko'rardim. Qizim shu vrach bo'lishligini, bolalarim shu ishlashini xohlayman. Pushaymondaman. Bolalarimni eshitgandan keyin eng yomon bo'lganman. Faqat tamom bo'lib yotganman yig'lab qizim. Tamom bo'lib yotganman ikki bukilib. Men adashibman, bolalarim ham adashgan. Meni kechiringlar, qalbim yaralangan. Onani hech qalbi dog' ko'rmasin ekan. Bizni kechirsin prezidentimiz. Qiynalib yurganlarimizga pishaymon eymiz. Aybdor o'zimiz aybdor. O'zimiz bo'ynimizga olayaptik. Nimaga chiqib ketganmiz? Bolalarimizdan qilgan jazosini olayotgan bo'lsa chiqib kelardi. Bu jarayonda oila boshi bo'lgan asirga tushib begona yurtlarga ketib qolgan, bugun qilmishidan pushaymon bo'lgan xotin-qizlar, voyaga yetmagan bolalarning respublikamiz hududiga qaytarilishi mamlakatimizda olib borilayotgan yuksak insonparvarlikning oliy namunasi hisoblanadi. Masalan, prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimiz maxsus xizmatlari tomonidan amalga oshirilgan mehr operatsiyasi doirasida 156 nafar ayollar va bolalar, mehr 2 operatsiyasi natijasida esa 64 nafar bola yurtimizga qaytarildi va bu xalqaro jamoatchilik tomonidan ham yuksak e'tirof etilmoqda. Nurboyevlar oilasi ham vatandoshlarimiz, agar ular o'z yurtiga qaytarilmaganda mana bu ayollar va go'daklarning ertangi kuni nima bo'lardi? Shu paytgacha maktab ko'rmagan bu bolalarni daydi o'q chetlab o'tmasligiga kim kafolat berardi? Bugun ular osoyishta yurtda. Shuning uchun ham
yuzlarida quvonch ufurib turibdi. Ular davlatimiz tomonidan ijtimoiy himoyaga olinadi. Jamiyatdan o'z o'rnini topishlariga yordam beriladi. Ota-onalari esa qonun oldida javob beradilar. Bu yurtimizda inson hayoti, qadr-qimmati, sha'ni va erkinligi oliy qadriyat ekanligi, shu bilan birga qonun ustuvorligi, jinoyatga jazo muqarrarligi ifodasidir.